Oltin qalam milliy mukofoti uchun xalqaro tanlovini qaysidir ma'noda jurnalistlarning yil davomidagi ijodiy faoliyatining sarhisobi deyish mumkin, chunki unda yil davomida e'lon qilingan eng sara ijodiy ishlar taqdirlanadi. O'tgan yili pandemiya sabab ushbu tanlov o'tkazilmagandi, ammo jurnalistlarning ishi har doimgidanda oshdi, ular har doimgidanda ko'proq ijod qilishdi. Bu yil tanlovda 430 nafardan ortiq jurnalist o'zining 3000 dan ortiq ijodiy ishi bilan ushbu tanlovda ishtirok etayotgani ham so'zimiz isboti. G'oliblik esa ular orasidan eng munosib ko'rilganlariga nasib etdi. Bu yil Oltin qalam 15-chi milliy mukofoti uchun xalqaro tanlovi va uning rag'batlantiruvchi nominatsiyalarida jami 42 nafar jurnalist g'olib va sovrindorlar qatoridan joy oldi. G'oliblarga mukofotlar vazirlik va idoralar, milliy va xorijiy hamkorlar, bir qator davlatlarning mamlakatimizdagi elchixonalari vakillari tomonidan topshirildi. Taqdirlanganlar o'z yutuqlarini matbuot erkinligi uchun berilayotgan imkoniyatlar samarasi sifatida baholashdi. Juda hayajonli kun, chunki bu bayramni so'z erkinligi, matbuot erkinligi kuni har bir jurnalist uchun muhim kun, chunki buni ostidagi falsafa, buni muhimligini jurnalistika sohasidagi har bir hamkasbimiz chin qalbdan buni ich-ichidan sezadi. Faqat bir kun emas, yil davomida, ya'ni 365 kun shuni kutib yashaymiz va shuni his qilamiz. Bizda matbuot erkinligi, so'z erkinligiga katta yo'llar ochilyapti. Buni albatta mas'uliyati ham bor, ya'ni auditoriyaga uzatayotgan har bir axborotni haqqoniy ekanligiga e'tibor qaratishimiz kerak. Ana shu haqqoniylikka erishgan taqdirimizdagina biz haqiqiy matbuot erkinligiga, so'z erkinligiga erishgan bo'lamiz deb o'ylayman. Oltin qalam 15-chi xalqaro milliy tanlovda Germaniya tashqi ishlar vazirligining Markaziy Osiyo yashil markaziy Osiyo dasturida iqlim o'zgarishining O'zbekistonga ta'siri mavzusida yoritilgan eng yaxshi material nominatsiyasida g'olib bo'ldim. To'g'risi hayajondaman, hozir nima deyishni bilmayman, lekin o'z vazifamizni qilib shunchalik rag'batlantirishimiz biz jurnalistlar uchun keyingi marralarda bir debocha bo'ladi deb o'ylayman. Bu yil tanlov nizomida o'zgarish bo'ldi. Ya'ni chet ellik jurnalistning O'zbekiston haqidagi eng yaxshi materiali uchun rag'batlantiruvchi nominatsiyasi asosiy mukofotlar qatoriga kiritildi. 5 nafar xorijiy matbuot jurnalisti ushbu mukofotga munosib ko'rildi. Ular orasida Sputnik O'zbekiston Rossiya xalqaro agentligi muxbiri Dilshoda Rahmatova ham bor. Bugun men uchun juda ham hayajonli daqiqalar va kutilmagan e'tirof bo'ldi va bundan boshim ko'kka yetdi. Ochiqni aytganda, Rossiya xalqaro axborot agentligini O'zbekistondagi muxbiri sifatida O'zbekistonda so'nggi yillarda ro'y berayotgan islohotlar, O'zbekistonni yangicha imidjini butun dunyoga MDH doirasida targ'ib qilish men uchun bu sharafli va faxrli. Bildirilgan ishonch uchun rahmat. Men juda ham cheksiz xursandman. Tanlovning bosh milliy mukofoti ikkita ijodiy jamoaga, Dunyo axborot agentligi hamda Yangi O'zbekiston gazetasiga nasib etdi. Bugun mana Yangi O'zbekistonda yangi islohotlar davri boshlangan. Mana shu islohotlarning mazmun mohiyatini keng jamoatchilikka yetkazish maqsadida tashkil qilingan Yangi O'zbekiston gazetasi hali faoliyat boshlagani ko'p bo'lmadi. Yani endigina 1 yildan oshdi, lekin mamlakatdagi islohotlar mazmun mohiyatini keng jamoatchilikka yetkazishda bugun o'zini so'ziga, o'zining jamiyatda o'rniga ega bo'lib bormoqda. Bugungi mana xalqaro Oltin qalam xalqaro tanlovining bosh milliy mukofotiga sazovor ko'rilganimiz ham mana shu jamoamizga yangicha bir kayfiyat berib, mana shu islohotlarni yoritish yo'lida katta marralar sari chorlab qoladi. Bu yil matbuot yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rin Hurriyat va Ma'rifat gazetasi jamoasiga berildi. Internet jurnalistikasi bo'yicha Kun.uz sayti muxbiri Abror Zohidov birinchi o'ringa sazovor bo'ldi. Televideniye yo'nalishida esa O'zbekiston 24 telekanali bo'lim bosh muharriri Ulug'bek Rahmonqulov Oltin qalamga munosib ko'rildi. Radio bo'yicha eng yaxshi jurnalistik material uchun nominatsiyasida birinchi o'rin Poytaxt Inform radio kanali muharriri Nargiza Qulmatovaga berildi.